smenali ish vaqti rejimi ikki yoki undan ortiq smenali ish smenali ish deb hisoblanadi smenali ish iş ishlab chiqarish jarayonining davomiyligi har kungi ishning belgilangan davomiyligidan oshadigan hollarda shuningdek asbob uskunalarda yana samarali foydalanish ishlab chiqarish hajmini oshirish maqsadida joriy etiladi smenali ishda ish vaqti rejimi smenalarga bo'linib ishlash jadvali bilan belgilanadi xodimlar smenali ishlar bo'yicha bir maromda navbat bilan almashinadi xodimni surunkasiga ikki smena davomida ishga jalb etish taqiqlanadi smenalar orasida har kungi dam olishning eng kam davomiyligi dam olish va ovqatlanish uchun tanaffus vaqti bilan birga kamida o'n ikki soatni tashkil etishi kerak